qo'shiq ko'nglimizdagi gohi kimgadir aytilib, gohi hammadan pinhon tutilgan so'zlar jarangi. Qo'shiq bu ijod. Qo'shiq bu go'zallikka oshufta qalblarning musiqaning mavjli dunyosidagi uchrashuv onlari. Bir so'z bilan aytganda, qo'shiq bu hayot. Uning yoqimli chehrasida doim tabassum ufurib turadi. Aytayotgan qo'shiqlarda esa go'yoki hayot ming turfa rangda jilolanadi. Ayrim vaqtlarda go'zal ashorlar qoralashga ham vaqt topuvchi nafis she'riyat ixlosmandi. Ko'ngil odami bo'lgan bu suhbatdoshimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Alisher Fayz. 1984-yil 27-yanvar kuni Namangan viloyati Chordoq tumanida tug'ilgan. Bolalik damlarida marhum san'atkor O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Oxunjon Madaliyevning qo'shiqlarini ijro qilib yurgan. 1994-2001 yillar davomida Gler nomidagi musiqa maktabida dutor bas mutaxassisligi bo'yicha tahsil olgan. 2001-2005 yillarda esa O'zbekiston Davlat konservatoriyasini tamomlagan. Ustozi O'zbekiston Respublikasi xalq artisti Ozodbek Nazarbekov. Insonlarda samimiylikni qadrlovchi bu xonandaning fikricha, yaxshi fe'l-atvor, mehnat, ijod, omad va samimiyat mashhurlikka intilmaslik ijodkorni mashhur qiladi. Hayotdagi shiori ko'ngilga ozor bermaslik. Konsert dasturimga tayyorgarlik vaqtida ijodiy jamoaga har doim bir gapni aytaman. Mo'ljal yurak. Muxlislardagi bu yil konsert qanday bo'larkan degan savol ijodiy jamoamizda ham bo'ladi. Farq shundaki, savolga javob topish vaqti muxlislar zalda, biz sahnada bo'lamiz dedi suhbatlarning birida Alisher Fayz. 2012-yil O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist unvoni bilan taqdirlangan. Xonanda kirib borgan davralarga Fayz yog'iladi. Boisi, qo'li doim ko'ksida turuvchi ijodkor chindan-da iste'dodli inson. San'atga fidoi, har bir so'zigida mas'uliyatli, hayot sinovlariga matonatli. Suhbatdoshini lol qoldiradigan darajada notiq. Asl san'atni qadrlovchi, jonli ijroda kuylashni bemalol uddalovchi xonandadan bugun sara taronalarni tinglaymiz. Demak, zavqli va avjli qo'shiqlar Alisher Fayz ijrosida jonli ijro loyihasida yangraydi. Jonli ijroning zavqi menga hayotni eslatadi. Men deganda hayotda har doim bir tekis, ideal darajada deydi-yu, shunaqa bo'lavermaydi-ku. Jonli ijroda ham qaysidir joylarda kamchiligingiz bo'ladi, qaysidir joylarda qanaqadir bir ko'ngil to'lmagan joylar bo'ladi. Mana shu turishi bilan hayotni eslatadi. O'zidan o'zi jonli, nafas oladi qo'shiq. Panogramma ijro qilinayotgan paytda qaysidir joylarda to'lasiz. Lekin buni nafasingizda bilinmaydi bu. Ha, bo'ladi-ku bir bo'g'zingizga tiqiladigan bir hissiyotlar bo'ladi. Hayotingiz o'tadi ko'zingiz oldidan kerak bo'lsa yoki muhabbat, hamma shu qo'shiqqa taalluqli bo'lgan tuyg'ular. O'z nomi bilan jonli. Nigohim ilinib suratingga yo xayol og'ushida bo'larman bedor ajringda devona devona ko'nglimda ikkimizga yetar muhabbatim bor sog'indim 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 seni sog'indim Sog'indim, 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 juda sog'indim.
ko'rmasam bilmem yetarman vasling qo'shiq bo'lsa yonib aytarman Tangrim menga bergan hayotim so'ngida baxtga seni berib o'zim qaytarman sog'indim sog'indim seni sog'indim yomon sog'indim Sam yurakdan ketgan g'uborim talpinganim sari ortar xumorim tunlar oyga boqib yig'lar alisher oy yig'lasa meni esla nigorim sog'indim seni sog'indim Sog'indim, juda sog'indim Nigohim ilinib, suratingga yon Qo'shiqlar tanlash jarayoni Jo unaqa uzoq to'xtalib o'tirmadik nimagadir Qanaqadir yengil kechdi desam bo'ladi Qanaqadir ijodimiz ijodiy guruh bilan maslahatlashib, iloj boricha ko'proq shu kayfiyat, yaxshi kayfiyat beradigan qo'shiqlar bo'lishini xohlab, shu qo'shiqlarda to'xtadik. Bog' oralab yor ko'rgani kelganimda yangi qo'shiq aytib beray deganimda Osmonlarda qaro bulut dog'landi ey yorni uyga ketkazmoqqa chog'landi ey yog'ar bo'lsang to'lib toshgan kunlarga yoq yomg'ir so'rab jovdiragan cho'llarga yoq holatimni tushungin ey xovajon xovajon bu yerlardan olis ketgan yo'llarga yoq Yomg'ir yog'ib ko'z yoshlarim kul bo'lmasin, kul bo'lmasin. Yorginamda ko'ylaklarim hul bo'lmasin, hul bo'lmasin. Yomg'ir yog'ib ko'z yoshlarim kul bo'lmasin. Yorginamda oq bilagim hul bo'lmasin. Yog'ar bo'lsang baland, baland tog'larga yoq. Yerlardan olis ketgan bog'larga yoq Oshiqlarga xalal berma xovajon xovajon Sevgi bilmas yurak bag'ri dog'larga yoq Boshga do'ppi qoshiga o'sma qo'yib tiyay Qo'shig'imni izhorimga yo'yib tiyay Kelishimga harir ko'ylak kiyib tiyay Yangi kiygan ko'ylaklarim hul bo'lmasin Yomg'ir yog'ib ko'z yoshlarim kul bo'lmasin kul bo'lmasin Yorginamni ko'ylaklarim hul bo'lmasin kul bo'lmasin Yomg'ir yog'ib ko'z yoshlarim kul bo'lmasin Yorginamni ko'ylaklarim hul bo'lmasin Yog'ar bo'lsang borib mana uyimda yo'q Yor ko'nglini ovlay degan kuyimda yo'q Qovog'ingni solma menga xovajon xovajon Ranjimagil bo'pti mayli to'yimda yo'q
kuylab olay armonlarim mol bo'lmasin mol bo'lmasin yorginamni kuylaklarim hul bo'lmasin hul bo'lmasin yomg'ir yog'ib ko'z yoshlarim kul bo'lmasin hul bo'lmasin yorginamni kuylaklarim hul bo'lmasin ey go'zalim oq bilagi hul bo'lmasin ey tinglaganlar salomat bo'ling. Yaqinda o'qib qolgan edim, bir ajoyib ma'lumot bor ekanki, butun tashrif buyurgan, hamma o'tirgan tomoshabinlar 100% sizga xayrixoh bo'lmas ekan va neytral bo'lgan odamlarga bo'linar ekan. Ko'p o'ylanib qolamanda, agar shu konsertga odamlar kelib, yaxshi kayfiyatda, xursand bo'lib, quvonchingizga sherik bo'lib, qanaqadir bir yuragidagi so'z aytganingizda uni tushunib, kerak bo'lsa ba'zilar yig'lab yuborishadi. Ularni yupatishga bir hazilomiz gaplarni gapirib, shu holatdan olib chiqishga harakat qilasiz. Va aytamanki, shuncha yaxshi odam keldi. Men ham yomon odam bo'lmasam kerak deyman. Vujudida o'zi bilan olib yurib 9 oy qaro sochlari to'kilib husnidan berib chiroy vujudida o'zi bilan olib yurib 9 oy qaro sochlari to'kilib husnidan berib chiroy to'lg'oq dardin onachalik bilmas hech kim xoinaxon to'lg'oq dardin onachalik bilmas hech kim xoinaxon dunyolarga keltirib ayladingiz zo'r himmat onam meni dard tutib tuqqaningizga rahmat onam meni dard tutib tuqqaningizga rahmat har onaning baxtiga omon bo'lsin onasi har bolaning to'ylarida o'ynab kulsin onasi onamni ko'p sog'intirdi yig'loq nayning nolasi onamni ko'p sog'intirdi yig'loq nayning nolasi matonatu sabrlar sizdan bizga zo'r ibrat onam meni dard tutib tuqqaningizga rahmat onam meni dard tutib tuqqaningizga rahmat ayol joni og'risa larzaga kelar dunyo farzandini qo'lga olsa nurlarga to'lar dunyo mehr haqqi buzib bo'lmas bu dunyoyu bu dunyo dunyolarga onam beni
qalingiz garahlar. Qo'shig'imiz farzandlar yuragiga yetsin. Tinglaganda onalarning dardi arib ketsin. Duo qilay yoshingiz yuz minglardan o'tsin. Yig'lab so'ray yoshingiz millionlardan o'tsin. Shunday go'zal xurram kunda aylaysiz ne zor hurmat. Onam meni dard etib tuqqaningizga rahmat. Non yedirib tosh yutib boqqaningizga rahmat. Onam meni dard etib tuqqaningizga rahmat. Onalar mavzusiga murojaat qilish nafaqat mening ijodimda, balkim har bitta o'z onasini qadrlagan, munosib farzand bo'lishga uringan har bir farzand uchun albatta bu juda ham muhim hisoblanadi. Shuning uchun shaxsan mani ham ijodimda ona qo'shig'i juda ham ba'zida shunaqa bo'ladi, mana qo'shiqlar orasida ba'zida juda ham to'lib ketib qolasiz. To'g'ri, endi konsert payt boshqa o'zingiz azgina tutishingiz kerak bo'ladi. Lekin ba'zida qo'lingizdan kelmaydi. Nazarimda ona degan so'zni o'zi ishtirok etgan she'rida ona degan so'zi bo'lsa, o'zi qo'shiq o'zi shu so'z bilan ijrochini mahorati, ovozi, boshqasi u keyingi masala bo'lsa kerak. Asosiysi u qo'shiq nima niyatda va kimga aytilayotgani. Bejizga nima deydi, biz uchun qadrli bo'lgan so'zlarda ona so'zi, ona vatan, ona diyor, shunga o'xshab ona uzun umuman ona so'zi ishtirok etgan har bir anaqada har bir mavzu qo'shiq menimcha go'zal bo'ladi. Ataylab ataylab kech keldim bugun, yorim xafa bo'larmikan deb yuragida bormi deya tugun, qaydaligim so'rarmikan deb astagina o'zim oldimo boshdan oyoq nazar soldim, shubhaga ham borib qoldim, man yaxshi ko'rarmikan deb jonim ey rashk qilasanmi, qizg'onasanmi, sevgidan manchalik yona olasanmi, rashk qilasanmi, o'zi qizg'onasanmi, yo menga shunchalik ishonasanmi ey. Har mahal erkalab oyim desam, ro'zg'orim ham uyim joyim desam, ko'nglingni bilmoq uchun ataylab yolg'ondan bor bitta xatoyim desam ey, rashk qilasanmi, o qizg'onasanmi, balki yurak dardim bilmaysan ey, bilsang ham yosiring bermaysan ey. Yurtdagi egnimdan tola soch topib mazza qilib to'polonlar qilmaysanmi ey, rashk qilasanmi, qizg'onasanmi, sevgidan manchalik yona olasanmi, rashk qilasanmi, mani qizg'onasanmi, yo menga shunchalik ishonasanmi ey. Sevgida quvvat
surat bor istagim yo'limga bo'l intizor rashning ham sevgida quvvat bor beparvolar bo'lib o'ynab kulib g'aflatda qolmagin deyman yor rashq qilasanmi qizg'onasanmi sevgidan manchalik yona olasanmi Rashk qilasan mı canım qizg'onasan mı Rashk qilasan qizg'onasan rostini ayt rashk qilasan mı qizg'onasan mı sevgidan manchalik yona olasan mı Rashk qilasan mı meni qizg'onasan mı yo menga shunchalik ishonasan mı yo menga mandan ko'p ishonasan mı Ertaga ham kech kelsammiki. Sozandalarni ishlashi men uchun juda ham muhim. Nimaga deganda, ayniqsa jonli ijro paytida u sizni qanotingiz-ku ular. O'shaning uchun bir qanot bilan uchgan qushni men ko'rmaganman shu. Lekin men harakat qilaman ko'proq, nafaqat nima deydi, xonanda va sozanda, balki do'st, aka-uka bo'lishi ham. Shunga ham harakat qilaman. Bu tomonlari ham menga muhim. Ayol zoti boshinga chiqmoq uchun payt qo'ylar. Narsa kerak bo'lsa shirin bo'p ketar choylar bay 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 ayol zoti boshinga chiqmoq uchun payt boylar qimmat ko'ylak kerak bo'lsa shirin bo'p ketar choylar holatimni bildisang jonim sabr qil desang aytganingga ko'nmaydi qoshlarini kerib olib ostonada turib olib oh asabingni o'ynaydi Yorum ketaman dedi, ketkazganib qo'ymayman. Yo'llarga chim bosib o'tkazganib qo'ymayman. Muhabbatim baxtim o'zing, sen ko'nglim yagonasi. Yoqtirishib, tez yarashib yuribmizda onasi. Bo'ldi deb tinchlik bermas unda amma xolang bor Ota uyga sig'maysan oy tak tuna bolang bor Qona qo'shni kelin kechak elu olam xolang bor Ota uyga sig'maysan oy tak tuna bolang bor Eru xotin urushi, dokarumol qurishi, dokarumolingdan ey Uch tur kunlik matoni deb qasd olma cholingdan ey Yorum ketaman dedi, ketkazganib qo'ymayman Yo'llarga gul sochib o'tkazganib qo'ymayman O'g'il qizlar bor erur, muhabbat nishonasi Sani qanday sevishimni bilmaysan da onasi Yal yal yonib turganmish yuragidan urganmish Shuncha ko'ylaging bor desam uni qarindoshlar ko'rganmish Allah lov yonib turganmish yuragidan urganmish Mingta ko'ylaging bor desam uni qarindoshlar ko'rganmish
bo'lsang bo'lmasmidi? Yorim ketaman dema, har bir keta olmaysan. Yaxshimanmi, yomonmanmi, mensiz baxtli bo'lmaysan. Barakadan ayrilmasin baxtimiz koshonasi. 80 90 yuzdan oshib yurayliga yonasi. Goh urushib tez yarashib yuribmiz da onasi. Seni qanday sevishimni bilmaysan da onasi. O'sha qimmat ko'ylak sandan aylansin ey onasi. Onasi qo'shig'i yaratilish jarayoni, yozilish jarayoni juda ham qiziq bo'lgan. Endi boshqa qo'shiqlarimizga ham o'xshab. Odam endi menimcha xohlaysizmi, yo'qmi? Hayotida o'zi ko'rgan, o'zi guvoh bo'lgani yoki unga ta'sir qiladigan insonlar sabab qanaqadir ijod mahsuli yozadi. Boshqa odamlarga bir qattiq tegmasin, qanaqadir joylari bo'lsa degan maqsadda ham albatta xuddiki o'z nomidan gapirib berishga harakat qilaman. Lekin ko'p qo'shiqlarimizda unaqa holatlar 100% unaqa emas. Menga nimagadir shunaqa tuyuladiki, agar bitta qo'shiq bo'lsa, shu qo'shiqni tinglagandan keyin kerak bo'lsa shu oila davrasida o'ynay jahonni ko'rib o'tirgan bo'lsa, shunaqa bo'lsinki, o'zini ham topishsa degan orzu bo'ladi shu qo'shiqlar ichida va nimagadir osmonda emas, yerda shu hayotimizda turgan voqealarni yoritish ko'proq yoqadi. Bir chiroyli yosh ijodkorlarga degan ta'rif bor-da. O'shanda aytiladiki, bilamiz, orzularingiz juda katta, juda ham katta ishlarni amalga oshirmoqchisiz. Lekin shu yosh ijodkorlardan bir iltimoski, durbinni teskari ushlamasangiz. Ya'ni shu durbinni teskari ushlasa, oldidagi narsa ham uzoqqa ko'rinadi-ku. Shunga o'xshab hayotda oldimizdagi mavzularni yoritish menga yoqadi ko'proq. Tebranadi, esse shamol, esse shamol. Güzel kızlar hoş kiradi, topsa kemal, topsa kemal. Çemende gül tebranadi, esse shamol, esse shamol. Güzel kızlar hoş kiradi, topsa kemal, topsa kemal. Kanallarga küylesem gel, travmayla basta yurad. Daryo toshqinni aytsam gar qo'llarim belida turar. Turolmaylab asta yurar qo'llarim belida turar. Barcha oshiqlar yuragi vatan mehri birlan urar. Chamanda gul tebranadi, esse shamol, esse shamol. Go'zal qizlar qo'sh kiradi, topsa kamol, topsa kamol. Güzellerge çenim birin Andıcan'ın kol kesige yey. Çemende gül kibrenedi, esse şamal, esse şamal. Güzel kızlar koş kiredi yey, topsa kemal, topsa kemal.
olmayla pasta yürek Daryo toşkını aysam gör kolları bilde turar Kromayla asta yürer kolları bilde turar Barcha aşıklar yüreği vatan mehri birle vurar Çamanda gül tebranadi esse şamal esse şamal Güzel kızlar hoş kiradiye topsa kemal topsa kemal Çemende gül ha kibranadi esse şamal esse şamal Güzel kızlar hoş kiradiye topsa kemal topsa kemal Bugün kunumuz juda ham yaxshi o'tdi. Albatta kechagi kunimizdan farq qildi. Umid qilamizki, ertangi kunimiz ham bugunimizdan farq qiladi. Lekin aynan bugungi kun menga yoqqan tomoni, yuqorida aytib o'tganimda tayyorgarlik jarayoni ko'pincha boshqa ishlar bir vaqtda bo'lgani uchun tayyorgarlikdan o'zimdan, ya'ni ko'proq ko'nglim to'lmagan joylar bor edi. Lekin umid qilamizki, shu tomoshabinlarga yoqadi kamtarona mehnatimiz. Thank you.